Inson har kim bo'lmog'i mumkin. G'ayrat qilsa, qunt qilsa basdir. Bir rutba bor olamda, lekin o'zbek bo'lish oson emasdir. Ko'p yurt kezdim, ko'p ko'rdim jahon, ko'ra-ko'ra keltirdim iymon. Arab bo'lish, rus bo'lish oson, o'zbek bo'lish oson emasdir. Yaponchilik demaydi yapon, nemischilik demaydi olmon, o'zbekchilik bor bo'lsin omon, o'zbek bo'lish oson emasdir. Dini poklik, insof, muruvvat, tariqati mardlik, futuvat, do'sti mehnat, yori uqubat, o'zbek bo'lish oson emasdir. Qonda bor fe'l, himmati baland, fayz baraka shu fe'lga monand, ming yillarni ko'rgan donishmand, o'zbek bo'lish oson emasdir. O'zbek azal yaralgan omil, fanda ustoz, hunarda komil, fotihlarga dast bergan oqil, o'zbek bo'lish oson emasdir. Millat hissi borki kurashar, millatman deb jam bo'lib yashar, o'z yo'lini tanlagan bashar, o'zbek bo'lish oson emasdir. Yangi asr, yangi davronda, nizolarga to'la jahonda, zo'rlar to'qnash kelgan makonda, o'zbek bo'lish oson emasdir. Vatanida yangi bir vatan qurayotir o'zbek qaytadan, oson emas, oson emas, takror aytaman, o'zbek bo'lish oson emasdir. Dast ko'tarmoq zamona yukin, yurt asramoq obod va to'kin, yengilishmas ayniqsa bu kun, o'zbek bo'lish oson emasdir. Qalbi to'la mehru ziyoga, e'tiqodi yolg'iz Xudoga, labbayka deb kelgan dunyoga, o'zbek bo'lish oson emasdir.